Алло. Э, гүлі. Алло, ха. Нима тілпаныңды көтермейсі? Мәні көтереппану. Тілпаныңды көтер. Түсіндің ме? Хап, хап. Мен сенге юбардым. Нима юбарды? Эй, ішнәрсе юбарғаным ек, юбардан юбарвардым деп мен сенге. Ха, иктекел. А? Иктекел? Тізда уағы, түсіндің ме? Иктекел жубарасыз. Мен телефон көтермеймем, адасы. Давай. Бар, зарба тезлігіден де тез. Өзбекистан, Қазақстан, Таджикистан, Қырғызстанға бір сум комиссия алмастан жөнелтеміз. Ең зор курс фақат қана біздерде. Юбарыңлар сұрашты. Саламатсыз. Хамаға ассалому алейкум, құрметті обонашылар, құрметті YouTube күзетушілері. Сергелий машина базарда бүгін хафтаның якшанба күні. Біз Волга, Лада Веста, пикап үш тарафлардамыз. Комол ака билан бүгін обзор қиламиз, анча бўлувди обзор қилмаганимизга Волга нархларини таништириб ўтиб кетамиз. Талаб ва истакларга бинобан эди ассалому. Sunnatbek Auto ҳамда Авто Ташкент обуначилари бугун худо ҳоласа 22-сентябр ҳафта кунига якшанба Ташкент Сергелий машина бозорида Жигулидан энди Волгага ўтамиз. Волгаларни саралларини, яхшиларини, арзон қиммат деҳқонларини ҳаммасини обзор қилиб берамиз. Хўп. Видеони нима керак? Сиқмасу? Йўқ, энди асраганни худо асрайди дейди-ю. Ёғмор ёғиб қолиши мумкин, қуёш уриб қолиши мумкин. Ўзимиз асрап турмасак энди билиб бўладими? Хўп, қаранг, видеони узоқ қилмасдан прямой Волгалардан бошлаёрамиз. Ёнимизда битта 2401. Хўп, йили нечи экан ака буни? 82-йил карбюраторда газлари билан неч пулда ҳоз? 3000 доллар кама бор келиштириб беради. Родной краска машина экан. Шубта темир колпакчалари yetishmayapti deb uni o'zini. Radnoylari ham, salon ham radnoy ekan. Takoy nosvoy afishib keladi. Nosvoy rang afishib keladi. O'zi biladiganlar biladi Volgachilar. Talab va stiliga binoan chunki bu Volga ko'p talab bo'ldi. Kommentariyalarda o'qiganimda o'qidingizmi o'zingiz? Volgalardan bo'lsa, undan bo'lsa. Nomer qoldimi siz? Ha, yo ko'rsatib ketdim. Telefon nomerlarini endi so'raymiz. Oke, telefon nomeringizni aytasizmi? 88-021 37-30 egalari nomer. O'z bozor nech puldan narx qildim? 2300. Bermadingiz. Demak, azgich qo'shilsa beradi. Xo'p, mana bu Volga'ni egasi yo'q, lekin mashina ko'rmadingiz, pi annaqasini, furgonini dahshatini olib chiqib qo'yish. Bu ham вообще boshqacha ekan. O'zgacha dunyo. Bir chista retro stil Volga 20M21 69-yil ishlab chiqarilgan vakuum тормозной системы усиленный G31 электронный КП родной двигатель холлас 20000 юрган дишотда хас сиз айлантып туриб мен маалыматты окуп берип турамын пробег 20000 юрган экен нархыны билмадык лекин неч бир 20000 доткен экен 20000 доллар 94-ли 650-55-66 номерге алоқа чиқасизлар. Кўчада битта бўлиб, мазана қилиб юраман деганлар бўлса, го ёғига. Нима дейсиз, нархига стоитми? Энди бу ёқолиб кетиётди-да, реалитетди. Таби. Фарқи йўқ, оке, бизга ваш фарқи йўқ-ку. Йили нечи? Супер автомат қанақа? Неч пулда ҳоз? 10000, кама бор. Веста кроссми бу? Автомат екен. Багажда окенни секин яна ёпиб олиб кетсанглар ҳам бўлади. Газ йўқ экан, билишимиз бўйича. А пробан таблетка. Таблеткада. Чинали. Краска қанақа? Дитча. Мана неч пулга бермадингиз? 93. 93га бермапдилар. Телефон номери айтинг. 90-ли. 508. 0222. 0222 эгалари номери ана. Веста кросс бемалон табиғи қанча бўлган экан? 120000 юрган дедилар. 120. Вроде бы нормальный. Ёмон эмас. Энди хоп, дальше Волгаларга или патриотларни ҳам олиб кетамизми? Эгаси борми? Эгаси ҳам қорадаги одам бўлса керак, битта эга бўлса керак. Патриот ҳам яхши. Қизиқ. Патриот жан овбоб машинада, патриот 2017-йил фул 89000 юрган. Хоп, 12000 доллар бензинда фул позиция деб ёзиб қўйдилар. 99-ли 555-5502 экан эгалари номери. Ёмон эмас, танлови ранглари. Ки? Ассалому алайкум. Алайкум ока, чарчимаяпсизми? Қалай? Ассалому алайкум. Рахмат ока, қанақасиз? Неч пул бу пикап? Конечно, конечно.
yürümümüz ayoz dedi sana. Yılı ne içi bunu? Ne içi bunu ver oz? Ver var ise. Tayyor dokumentalni, kraskadan chiqqan, hamma dokument qilingan. Kelasizlar, olib, maza qilib minib ketaverasizlar. 24 10 dan pikap yasalgan. Hop. Telefon nomer o'zingizga. Shu nomerga aloqa chiqib, bagaj, magaj, hamma narsasini ko'rsangiz, kerakli odamlar, dehqon, samon, pavon, nima tashlashmoqchi bo'lsa, bemalol ishlab turishadi. Yo'q, deng mana. Mana bir-bir ko'rib turaman. Jon hisob bo'lsa, okey. Mana pikap so'raganlarga aloqa chuqurasizlar. Akamlar nomerlarini ko'rsatdik. 93-377-0064. Qaytarib o'tdik. Hop. Kengmi? Mashinami? Bo'l, o'z kishimga kelyotdim, chiroyli ekan. Yili nechchi buni, dodam? 89. 89-yil ishlab chiqarilgan. Tilla qo'ng'iz rang, super salon, 31 salon. Сидене, тарпетке, апшипкеле, 31 он ага. 35 ходовой турцы. А. Гидравлике бар, коробке 5 тали. Газлы койгансыз. Газ бар, чайка боз. Ана болса. Электронный, хамэ нэсэ хуллэс нэмэ хуллэс, мазаны хсэлэ бэлдэ нэ. Нэш бэлдэ оз, додам? Унге, 4000 сорамыз, аз бэлдэ. Келиштэр бэр, эсэлэ бэлгэ ишка озлэр, сэкэн бутылки ойнэлэ койд, такэ хэкбэйт бэлэлэ, лэкэн. Яшлэ бап кэлэп. Узизы намиздан маш Mana aka minasizlar. Nech pul o'tib berasiz bunga, do'da? Ha, sila beradilar. Telefon qilasizlar, telefon nomerlari bormi shu yerda? Ko'rsatdim. Telefon nomerlarini ko'rsatdim. Shuni al nomer bo'yicha aloqaga chiqarasizlar. Hop, bunisichi? Bunisi 2008. 2008 zimi-zimi motori. Chryslermi bu? Hali kapotingiz ochilmas ekan, o'shaning uchun bularni ham motorlar turi ko'p-ku. Mana. Ne, кондиционер бар. Без кондиционер бу? Алхамдулиллах. Евросалон 188 000 юрган. 188 000 юрган. 15,5 тонна. 5,5. Зор. Маза кылып Волга чыла же, аны акула деп юраман дегенле болот, маза кылып. Зор деп барып Волганы билмедим, өзүм Волганы ичип калдым. 02 вообще зор машина, тиммөлү. Абага Chrysler моторлы болса көп, вообще зор. Телефон номер ушу ушу. Ушу 24 ондыгы номерге алакага чыгасызлар. Додам өзү Волгач шекилле. Бу ям бу ям сиз ким? Яна бир Волгалары бар экен. 31 105 ми бу? 105. Зимы-зимы мотор. 2 жыл бир кол машина. Неч пул алас буну сен? 4000 сорабыз, азыр өтүп беребиз. Жакшы нарк, 4000 жаман эмес. Колма-кол менемеген, бензинде жүргөн, газ койса эм болот, сатып ал. Ha, bularga hali qo'ysa bo'ladi bemalol 20 yil bo'lmagan-ku. Hop, nech pul qilishdi ularni? Telefon olib ketishmadi. Xudo xolasi. O'z xaridori bor bo'lgani ish qovozi menga o'xshagan jinnis kelib qolib, pulga qaramay ovorishi mumkin-da, ko'z chirt yumadi. Buni kayfini boshqa men shuna bermaydi, endi qo'pol bo'lsa ham-da, mali bu ham bermaydi. Tungan tunaydi, bilmagan bilmaydi. Buni dodamga o'xshagan yosh kattalar minadi, demaz aqlab. O'z davrini O'z mardi, o'z davrini inamarkani nomer adini to'yga chiqqan mashinalar bular. Hokimlar yurgan. Dodaga rahmat. Bu ham siznikimi? Yo'q. Bu ju boshqa territoriya. Bu chinarli doda rahmat kattakan. Hop, kengimiz. 24 o'n egalari qani buni? Egalari yo'q, qulay yotishdi. Egasi yo'q mashinada endi odam bezovta qilishan xijolatlikda. Ayoda yana 31 onimiz ham bor ekan. Zimizmator. Yili nechchi? 90 2000-чи йил ровно зимы-зимы мотор деди. Газимиз йўқми, газсизми бу? Бу гап йўқ, лекин бензинга чиданганингизга бори. Неч пулда олсизлар? 4000 деб турибсизлар, сўраб. Гап йўқ, нечта йўқотди бензин? Эпли олиб олсизлармы буни бензин ишини? Бу яхши ерган, бир қинлар ётиб олиб ичади-да, мана шу улаб қўяди. 20-тани ҳам менсимайди, 30-тани ҳам менсимайди. Ғирт кашалот машина бу. Lekin yaxshi yotgan ekan 12-ta, 10-ta zo'r. Ha, injektor. O'pirib tashlaydi u. 225 000 yurgan. Top toza. Bir qo'l o'zingizga. O'zi bilinib turibdi-da, odamnichi o'zi shundoq qaraganda biladi-da, olib sotar odam boshqacha bo'ladi. Ana o'shaning uchun o'zi akamga qarab turib, sekin ma'lumot bilib oldik qo'ldan kelgancha. Mana 4000 notdilar, endi bir qo'l minilgan, yaxshi akkuratni minilgan mashina. Egalari nomer 99-li 487 48 68 o'zingizning nomeringiz.
Gen berasmi bunga vermaysizmi? Generalidan vermaysiz. Nima u deydilar? Ko'pchilik nima qilmas? Berurlar. 321 nomerlarda minib ketib turasizlar. Hop. Endi buni ko'rsatmaymizmi? Pickup qarang, hech nima ko'rsatmaymiz. Ne ko'rsatmaymiz? Yili nechchi buni? 98 31 dan yasalgan pickup. Yili baram bitta anu. Eshak qilib ishlatasizlar-da, xullas. Anu. G'arb dehqon bo'lib ular-da. Oldalari butun mashina ekan, zo'r ekan oldalari, butun. Bo'ldi, gazlari bor, karburator motor ekan, shuni sifor ekan faqat. Nech bo'ldi, o'z aka? 3000 dollar. 3000 dollar. Tayyor. Bar dalaga haydisizlar bunaqa mashinani, qatga haydisizlar, to'yib qachamga haydamasizlar, boshqa narsaga haydamasizlar. Yo'q, mol bozoriga haydisiz, yo'q. Qaysidir bozorga haydisizda ekan ishni. Hop, u bozor qildimi narx? 2600 beraman. 2600 ga bermabdilar. Okan nomerlarini olamiz, sekin narxnavoni kalaysa, kelishib qolsanglar, balki ovorarsizlikda xolasi. Ishingizlar bitadi zato, okamlarni ham, o'zingizlarni ham telefon nomeringizni aytaring, okay? 95lik 853 egalari nomeri, egalarining o'zlari ham bemalol aloqaga chiqib, egalari bilan suvda qilib, baraga qittashaverasizlar. Shuning uchun men iloji boricha hamma yaxshi, bozorda o'zi Volga ham kam. Hozirgi paytda nima bo'ldi? Volga tugab qoldimi o'zi? Mazaqa bir Volga reklama qilamiz deganimizda Volga ekan. Qani egalar? Kabutni ichida ekanlar edi. Yili nechchi edi buni doda? Assalomu alaykum. 2008 ZMZ motorli degan, gazlari bilan. Nech pul bo'ldi? 5700 dollar. 5700 kami bor dedilar. Bozor buni narx qildimi doda? 5200 ga bermadim dedilar. Mana. Tangalini aytdilar. Hop, suvda qilib o'tirmaysizlar-da endi. Yevro ekan bu. Qora derskiy rangda salonlar ham. 1031 salon. Ha, bu o'zi dedi doda. Bu rossiyskiy mersi. Ey, omi aytgan eski esan. Biz ishlamay kim ishlayapti? Salqin talab bola bo'lib qolsang-ku. Ey, nima deysiz, quyosh urib tashlayapti, hammaga urdirib yurmaysiz-ku. Dada, qora cholaga yetsa. Qaraniki qaymadi. Oldilarni olib qo'y. Oldidan keling, orqadan kelmang faqat. Hop. Raman, telefon nomeringizni aytmaysizmi? 97 97lik 736 98 60 Alisher, tanishish oson yo'li bu. Opa, ana. Hammasi erkaklar-ku, dodam. Hamma erkaklar telefon qiladi, tanishish oson. Dodam shoq ekanlar juda ham. Doda qo'ymayaptilar, bora qo'ymayaptilar doda. Uzib olaman deyaptilar, hamma meni uzib olaman deyaptilar. Ana endi Ladaga o'tamiz. Nima bo'ldi bunimiz? Assalomu alaykum, aka, qalaysiz? Charchayapsizmisizlar? Rahmat, tuzumsiz. 180 ming yurgan. 5000 bo'ldi. Maylida, endi 5 qo'shib yuboramiz. 5 ayirib 5 qo'shib yuboramiz-da, aka. Hop, propan gazda 2012 14 motor. 14 kuzov, 14 motor. 21 14. Shunaqa. Injektor bo'ladi motor. Bemalol kelasizlar, necha pul bo'lsa endi? 28 ga beraveraman. Voy, ana bo'lar ekan-u. Aka boshidachi chiqqanlardachi mana shu cho'qqi deydilar. Cho'qqi deydilar. Bilmayman, kimdir qoqib yubordimi deyman. Chizalardan qoqilib tushib ketibdilar, voy, to'satdan. 3800 ga bang etib tushib, endi devorga tushgandan keyin berib yuboraman deydilar. Lekin endi foydalanadigan joyi. O'zi bozorgacha 1-2 olib chiqasiz, 2 olib chiqasiz, 3 olib chiqasiz deb, og'ir zinadan qoqilib tushasizlar. Mana shu devorga yubor, bang etib degandan keyin, bla, endi o'zimga keldim deysizlar. O'shaning uchun 3800 ga shikalat-u. 2012 yil anu dagestanskiy qilib mokriy asfalt rang cho'ktirib qo'yasizlar, tonirovkani urasizlar, shundoq sochni o'stira olib, mundoq qudam tarafga qarab mundoq qaraysizlar. Bu yoshlikka gap, yana cholni unaqa ish qilib yurmanglar, xijolat qila odamlarni. Hop, telefon nomeringiz qani aka? Telefon nomeringiz 94lik 596 43 31 egalariga chiqasizlar. 3000 kelishim bilan narxini ham so'rab o'tirmadim. 3800 ga berib yuboraman deyordilar. Foydalanasizlar. Qani chitimni ishga qidirib yurganlar, bemalol kelib urib yuborasizlar. Yili nechchi ekan buni? 98 31. Xo'p. Ana bo'lmasa. Karburator motorni kuch ko'rdinglar. Zabardast, baquvvat, Q bo'ladigan bola emas, qo'chqordek kichigim bor. Xo'p. Ha, polni kapitalni remont qilinmagan, to'g'rimi? Asfalt qilingan mashina? Polni qilingan.
Полный, а свист клинья? Да, холостяк, мумо. Не шпул, вас? 2800. 2000 дизин? 2000 дизин? 2800, ағызам кетіп қалды көрдейлем, 3002 ағызды. Зор нақ сор аттылы де, чүнкі, арзан. Не шпул қылды базар? 2000. Не шпулы береміз? Жәлім, мұстат орам. Арзарлаштырын ене, бір сат елік. Eshitib olsinlar, har doim aytadigan gapim, qo'llusha baragani qilsanglar, hamma o'tib beradi. Gramni esmash qo'llusha olsanglar bo'ldi, marrasilarniki. Sizlar mana shu 1-2 ta qadam bosasizlar, bu tarafdan orqaga qochsa, sekin shu marradan kirib ketasizlar finishga. Shuning uchun suvdan pishiraverasizlar. Hop. Telefon nomeringizni ayting. Qolgan ma'lumotlarni telefonda so'rab olasizlar. Mana bir tanani. Telefonlar o'zi tinmayapti-ku. 97 712 712 75 97 Okan o'z telefonlar tinmayapti. Ko'tara olmay qolmasanglar jami mannaqa uyalib o'tirmanglar. O'z xalitdan telefonlar tinmas ekan. Hop, aka sog' bo'ling. Hop. Endi menimcha. Yo, bitta mashinanichi bugun rasa qidirdim-da. Qaysi mashina? 09 mana. Mana shu mashina bozor bo'yicha hozir 2 ta turdi. Daryoda bitta qizil, endi bitta mashina. Endi ana yangi klip chiqdi-yu. Bozorga top bo'lmayapti, top bo'lmayapti. Klip uchun ham topish qiyin bo'ldimi? Ha, juda, juda klip uchun emas. Hozir endi trendga chiqarishyapti-yu uni ham. O'shanga topish qiyin bo'lgani uchun bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. 09 dan ham odamlar xabari bo'lib qolsa, yili nechiga? Hech kim gaplashgisi kelmadi bizlar bilan. 93. Ha, siznikimi mashina? Hamma yo erkak kishi bo'lsa, 93-yil. Yili nechi pul do'st? 1800. Nechi pul qilib berasiz? 700 dollar mı? 1700. Va hayajonlantiror. 700 desiz, men hayajonlar 700 dollarga endi qog'oz olmoqchi bo'ldim. Yo, yo. Ya, lekin boru yaqinda trendga chiqasiz. O'zi sal qolsa hozir ozodan oldi jo'natib yubormoqchi edim. Ladani. Uch tomondan kelgan ekan. Ha? Uch tomondan kelgan ekan. Yo, yo, o'zi aytayotganim bugun bitta bozorda siz dedi. Menga aloqa chiqishdi. O'sha qizil 09 ham men berganman, ko'k jugulini ham. Ozodaga. Bugun o'zi sal qolsa siz mashinangiz ketardi o'tki. Yo, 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 oq emas o'zi Lada ku, shularni oti. 1700 dollarga gazi bilan. Kineyimlarni sindirish oson. Kineyimlar sal yana chiroyli gapirsanglar, bo'shashib ketib qolib, 1.5 mingga berib yubormayman dedilar. To'g'rimi, keni? O'zingizning mashinangizmi? Tirichilikmi yoki? Ha, xo'jayiningizlar. O'zim mashina. Bo'ldi, tushunarli. Lekin gap ochish yo'q. Telefon nomerlarini aytib yuboramiz, lekin gap ochish yo'q. Qarab turaman. Hop, telefon nomeringizni bering. Bilon sanikini aytib yuborishadimi? Mana 97-lik. 97-lik. G'irt mashinik bola bu lekin, bor. 447 66 40. Ya'ni soqqan ishlaydigan paytingizga keldi. 09 ni olinglar. Beraverasizlar. Qizilga bo'yab. Qizilga bo'yash shart emas, ketaveradi. Lada-ku, prosta endi qizil bo'lib chiqib qoldi. Bitta edi bozorda 1700ga berib yuboraman. Balki hozir baraka bo'lib ketar, barakasini bersin keni. Eshitmadilar, xafa bo'ldilar meni gapimdan, bormi cho'ti? Dillarini ortib qo'ydim shekilli. Shunaqa sal chiroyli gapiradigan odatlarimiz bor. Bu tugadi, o'zi bozor ham tugatib bo'ldik. Nechchi unisiga? Yakunlaymizmi o'zi? Yo, mamlaga o'tib ketamiz. Ma qilib. Oxirar ustanovchilarga ham kirib olgan, nechchi pul bu ustanovchiga deb? Uni boshqa qilib video qilsak bo'lar ekan. Xo'p. Shunaqa qilib videomizni tamomladik. Volga videolari shu bilan. Orada Ladalar so'raganlar uchun ham Lada qilib ketdik. Qo'ldan kelgancha endi video qildik. Yaxshi yomon so'zlarga xafa bo'lish yo'q. Iloji boricha sizlarga yumor bilan, hazil bilan kayfiyat berishga ham harakat qildik. Bizdan uzoqlashmanglar, like bosib qo'yinglar. Undan tashqari mening Instagram kanalimni so'rashni ko'rsatib qo'y. Oxirgacha ko'rayotganlar bilib olishsin. Qaniydi mening Instagramim, YouTube kanalim mana, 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 mana. Komol.nomer1 nomer 1 shundoq qilsanglar men chiqib kelaman deb qo'chqordek bo'lib. Shuning uchun bitta podpiska bosib qo'ysanglar men xursand bo'laman. Bizdan uzoqlashmanglar, sunnatdagi addini like chunki biz uchun ancha mehnat qilib sizlardan yiroq o'lkalardan kelib sizlar uchun qancha kontent qiladigan bolalarimizdan bittasi. Like bosib fikrlarni kommentariyada qoldirasizlar. Sog' bo'linglar. Kamchiliklar bo'lsa rozi bo'lasiz. Qani ishni, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qo'ldan kelgancha obzor qildik. Rahmat kattakon.